Davom etamiz. Zero bugun muqobil energiya manbalariga o'tish har tomonlama tejamkor va samaralidir. Tashabbus davlat tomonidan ham qo'llab-quvvatlanmoqda. Imtiyoz va imkoniyatlar katta. Kichik quyosh stansiyalarini o'rnatgan obyekt yoki xonadon vakillarining yoniga kelayotgan daromad ham salmoqlidir. Farg'ona politexnika institutida bugun umumiy iste'moldagi elektr tokining 30% muqobil quvvatlar hisobiga qoplanmoqda. Bugungi kunda Farg'ona Politexnika Institutida 7 fakultet mavjud. Ularda 15 ming nafardan ziyod talabalar ta'lim olib kelmoqda. Hozirgi kunda oliygoh hududidagi 8 ta binoning tom qismiga 504 dona quyosh panellari o'rnatilgan. Ushbu quyosh panellari jami 270 kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatiga ega. Ayni kunlarda quyosh panellarining barchasi oliygohning elektr tarmog'iga ulangan bo'lib, ishlab chiqarilgan energiyadan oqilona foydalanilmoqda. Muqobil manbalarni shakllantirishda Farg'ona Politexnika Institutining o'z strategiya va yondashuvlari bor. Ushbu o'rnatilgan quyosh panellarini bir kunda 1500-1600 kilovatt elektr energiyasi ishlab chiqaryapti. Bu esa bir oyda 45 ming kilovatt elektr energiyasini ishlab chiqarayotganini ko'rsatadi. Ishlab chiqarilayotgan 45 ming kilovatt elektr energiyasi institutning bir oylik ehtiyojini 30%ini qoplayapti. Buning natijasida har oyda institutning 36 million so'mlik mablag'i tejab qolinyapti. Bu bir yilda 432 million so'm mablag' iqtisod qilinadi deganidir. Amalga oshiriladigan navbatdagi ishlar natijasida ko'rsatkichlar yanada ortadi. Rejaga ko'ra joriy yil 3-choragida oliygoh ochiq maydonida quvvati 300 kilovat soatga mo'ljallangan 546 dona quyosh panellaridan iborat avtoturargoh ko'rinishidagi elektr stansiyasini o'rnatish maqsad qilingan. 2023 yil davomida esa jami 740 kilovat soat quvvatga ega quyosh panellari o'rnatilishi rejalashtirilgan. Bu albatta institutda muqobil manba ulushi ortishiga xizmat qilib, o'quv yurti elektr energiyasi ehtiyojining 50% quyosh panellari yordamida olinishiga erishiladi.